Fiq ahlining majlislari yaxshi vositadir. Yaxshilikning yaxshirog'i unda oshkoradir. Jaholat zulmatlari unda yo'q bo'ladi. Ilmsiz amalning xatosi ko'p bo'ladi. Jaholat zulmatlari unda yo'q bo'ladi. Ilmsiz amalning xatosi ko'p bo'ladi. Bismillahir Rohmanir Rohim. Alhamdulillahi vassalatu vassalamu ala rasulillahi Muhammadin va alihi va sahbihi va man valahu va ba'd. Alloh subhanahu va taolodan madad so'rab biz fiqh darsini boshlaymiz. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "Man yuridillahu bihi khayran yufaqqihu fid-din." Alloh taolo kimga yaxshilikni xohlasa, uni dinda tushunchalik qilib qo'yadi. Alloh taolo hammamizni faqih tushunchalik kishilardan qilsin. Alloh taolo bizni yaratdi o'ziga ibodat qilishlik uchun. Ibodatni faqat Allohga qilishlik va qanday qilishlik? Ikkita savol bor bu yerda. Ibodatni nima uchun qilamiz va qanday qilamiz? Nima uchun ibodat qilishlikni bizga aqida ilmi o'rgatadi va qanday ibodat qilishlikni bizga fiqh o'rgatadi? Demak, biz aqidadan, iymondan gapirganimizda ibodatni nima uchun kimga qilamiz, buni o'rganamiz. Lekin fiqh ilmida qanday qilamiz o'sha narsani? Bu fiqh ilmi nihoyat darajada katta bir ilm, katta bir Allohning ne'mati. Bunda Alloh subhanahu va taolo o'zi bizga ko'p-ko'p ustozlarni nasib qildi. Bulardan masalan sahobalar, keyin a'immalar kitoblar yozishdi. Bunda bizga Alloh taologa qanday ibodat qilishligimizni tushuntirdi. Keyin fiqh bu hayotni hamma jabhalariga bog'liq bo'lgan narsa bo'ldi. Masalan, Kitobut Tahorat, Kitobus Sala, Kitobul Haj, Kitobuz Zakot, Kitobul Jinoyat, Kitobun Nikoh, Kitobut Taloq, hamma kitob Adabul Qodi, masalan kitobi Siyar, hamma boblarda buni aloqador joyi bo'ldi. Madaniy masalalar bo'lsin, ijtimoiy masalalar bo'lsin, hamma masalalarda, jinoyatlar bo'lsin, hammasida. Masalan, bir odam bir odam narsasini sindirib qo'ydi, nima qilish kerak? Namozini buzib qo'ydi, nima qilish kerak? Hayz masalalari, nikoh, taloq masalalari juda ko'p, har kuni muhtoj bo'layotgan narsamiz, har kuni necha marta bu narsaga muhtoj bo'lamiz. Bir kuni bir kishi kelib turib Imom Shofiyidan bir yulduzlar haqida so'ragan ekan. Falon yulduz qachon chiqadi, falon yulduz qanday bo'ladi deganda, bilmadim degan ekan yulduzni. Keyin o'ylab turib, to'xta, sen tahoratni bir odoblarini so'rasa, oddiy narsalarni bilmagan ekanlik. Sen shu haqda so'ramaysanmi mendan? Kuniga 5 marta muhtoj bo'layotgan narsang, yulduzga umringda muhtoj bo'lmagan narsang so'rab yurasan. O'zingga eng kerakli bo'lgan narsani so'ramaysanmi dedilar. Xuddi o'shanday biz har kuni muhtoj bo'layotgan narsa bu. Har kuni tahorat qilamiz, har kuni namoz o'qiymiz, ibodat qilamiz. Hajga borayotgan odamlar haj ilmini o'rganishlik kerak bo'ladi. Tijorat qilayotgan odamlar tijorat ilmini o'rganish kerak bo'ladi. Uylanmoqchi bo'lgan kishilar nikoh odoblarini bilish kerak, taloq odoblarini bilish kerak. Tijoratda ribo nima ekanligini bo'lmasa harom narsaga kirib qoladi kishi. Kim bir narsani bilmasa, o'sha bilmagan narsasi uni ertaga oyog'idan uradi. O'sha uchun biz Alloh taolodan madad so'rab bu darsimizni boshlaymiz. Bugun birinchi dars qilib fiqh ulamolari odatda ko'proq Kitobut Tahoratdan boshlashgan. Kitobut Tahoratdan. Bu darslikda biz o'zimizga asl qilib shayximiz Shayx Vahid Abdusalomni Bidayatul Mutafaqqih kitobida bir qoidalar tarzida bir fiqh boblariga ajratib yozgan ekanlar. Shuni sharhlab shu asosda olib borishga harakat qilamiz. Bu kitob asosan unvonlardan iborat o'zi aslida, qisqa-qisqa qilib turib fiqhdagi eng asosiy narsalarni bergan. Inshaalloh biz birinchi fiqhga kirish qismi o'laroq buni shunaqa qilib turib tez-tez o'tib ketishga harakat qilamiz. Ko'p ham uni tafsilotlariga, mazhablardagi xiloflarga, rojih marjuh qilishliklarga ko'p kirmaymiz. Chunki birinchi boshlashlikda o'zi hikmat asosiy narsalar bilan tanishib chiqishlik. Shundan Kitobut Tahoratdan boshlaymiz. Musannif hafizahulloh aytadilar, Kitobut Tahora, tahorat kitobi deb boshladilarda. Nima uchun Kitobut Tahorat deb boshladilar? Chunki fuqaholarning odatlari tahoratdan boshlaydilar hamma narsani, kitoblarini. Qaysi kitobni, fiqh kitoblarini oching, Kitobut Tahoratdan boshlangan. Nega? Chunki inson uchun eng katta vojib bo'lgan narsa namoz. Namozni birinchi o'rinda shartlardan biri tahorat. Tahoratsiz namoz bo'lmaydi. La yaqbalullohu solata ahadikum idza ahdatha hatta yatawaddo. Sizlarning bittalaring agar tahorat sindirsa, tahorat qilmaguncha uni namozi namoz bo'lmaydi dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Shuning uchun ham Kitobut Tahorat deb
tahoratdan boshlandi. Tahorat nimadan qilinadi? Nima bilan qilinadi? Tahorat suv bilan bo'ladi. Iloji yo'q suv haqida gapirishlikdan boshlaymiz gapni. Shunda musannif hafizahulloh suvlar haqida gapirdilar. Aytdilarki, suv uch xil bo'ladi. Men xohlardimki, shu eshituvchilar qo'lida bir daftari, qalami bo'lsa-da, ozroq bo'lsa ham bir narsalarni yozsa, esda qolishligi yaxshi bo'ladi. Chunki biz ilm eshitishlikdan maqsad o'rganishlik o'zi, Rabbimizga ibodat qilishlik. Musannif rahimahulloh aytdilarki, suv necha xil dedilar? Suv uch xil bo'ladi. Tohur va tohir va najis. Tohur va tohir va najis. Ya'ni arabchada bu tohur degan gap ko'pincha bu istilohlar bizga arab tilida kelganligi uchun ba'zi bir kalimalarni shunday o'zini masalan aytaveramiz, uni keyin sharhlaganimizdan keyin tushunaveramiz nima ma'noda ekanligini. Tohur deganligi bu Alloh subhanahu va taolo suvni yaratgan holatda shu Alloh yaratganday suvlik tabiatida turibdi degani. U suv bilan tahorat qilsa bo'ladi va najosatni ketkizsa bo'ladi. U suv bilan tahorat qilsa va najosatni ketkizsa bo'ladigan. Bu yomg'ir suvlari, dengiz suvlari, daryo suvlari, quduq suvlari, qor, do'l, mana bu suvlar ko'rgan odam buni suv deydi. Ana o'sha suv nima deyiladi? Ma'un tahur deyiladi. Ya'ni suvlik tabiatida turibdi degani. O'zi suvni tabiati 3 xil bo'ladi. Birinchisi tabiati 3ta. Birinchisi uni rangi, keyin uni hidi, keyin uni ta'mi. Mana shu 3ta narsa suvlik tabiatida turgan bo'ladi. 3ta narsada ham turgan bo'lsa, suvlik tabiatida turibdi degani. Agar shu 3ta tabiatidan bittasiga agar najosat tushib turib o'zgartirsa, masalan najosat tushib suvni 3ta tabiatidan o'zgartirdi. Mana bu suv najas suv hisoblanadi. Agar suvni hidi o'zgarib ketsa, najosat qo'shilib hidi o'zgarib ketsa, yoki rangi o'zgarib ketsa, yoki ta'mi o'zgaradigan bo'lsa, suv najas suv hisoblanadi. Demak, o'z-o'zidan biz hozir suvni ikkitasini o'tib oldik. Tohur bilan va najisni. O'rtada tohir qoldi. Ya'ni tohur nima ekan? Tohur degani Alloh yaratganday suv turibdi. U suv bilan tahorat qilsa bo'ladigan suv degani. Tahorat qilsa bo'ladigan. Ya'ni u suv shundayki, Alloh yaratgan 3ta tabiatidan uchalasidan birortasi ham u najosat aralashmagan, najosat aralashib uni 3ta tabiatdan bittasini ketkizmagan degani. Agarda najosat aralashib suvni 3ta tabiatidan bittasini o'zgartirib qo'ysa, u arab tilida ma'un najis, ya'ni najosat suv hisoblanadi. Najosat suv hisoblanadi, u bilan tahorat ham qilib bo'lmaydi, u bilan najosatlarni yoki kiyimlarni, boshqa narsalarni yuvib tozalab ham bo'lmaydi. Xo'p, najosat suv aralashgan suv qanday bo'ladi? Buni keyinroqqa qoldiramizda, tohir suv haqida oldin gapiraylik. Tohir suv degani suvga pok, toza narsa aralashgan, suvdan boshqa narsa aralashib turib, uni suvlik tabiatidan chiqarib qo'ygan degani. Suvlik tabiatidan chiqarishlik uchun biz aytdikki, suvni nechta tabiati bor dedik? 3ta tabiati. Mana shu 3ta tabiatdan ikkitasini chiqarsa, suvlik tabiatdan chiqib qoladi. Agar bittasini chiqarsa, suvlik tabiatidan chiqmaydi. Agar najosat aralashib turib, bittasidan chiqarsa, suvlik tabiatidan chiqib qoladi. Ammo agar tohir, toza narsa aralashib turib, bitta sifatidan chiqarsa, u suvlik tabiatidan chiqmaydi. Misol uchun, suvga shakar soldik. Suvga shakar soldik. Shakar u suvni rangini o'zgartirmadi-da, ta'mini o'zgartirdi. Ta'mi o'zgardi. Masalan, ba'zi bir shakarga o'xshagan bir narsalar bor. Suvni ichiga sovursangiz, suv shirin bo'lib ketadi, lekin rangi hidi ushtirishtiraveradi. Mana bu shirin suvga tahorat qilsa bo'ladi, suvlik tabiatidan chiqqan yo'q degani. Agarda ikkita tabiatidan chiqarsa, ikkita tabiatidan chiqarsa, bu suvlik tabiatidan chiqqan bo'ladi. Masalan, ikkita tabiatidan chiqqanligi, misol uchun suvga choy soldik. Choy ham rangi chiqadi, ham ta'mi chiqadi. Demak, suvni ikkita tabiatidan chiqardi, ham rangidan, ham ta'midan. Demak, u suvlik tabiatidan chiqdi, choy bilan tahorat qilib bo'lmaydi degani. Choy bilan u tohir deyiladi, lekin tohur deyilmaydi. Masalan, sho'rvani suvi. Sho'rvani suvi rangi o'zgargan, hidi o'zgargan, ta'mi ham o'zgargan. Uchala tabiatdan ham chiqib ketgan. Yoki bo'lmasa, masalan, bir suvlarga daraxtlarning bargi tushib, kuz paytlarida suv sarg'ayib qoladi. O'sha sarg'ayib qolgan suv agarda hidi o'zgarib qolgan bo'lsa, suvlik tabiatdan chiqqan hisoblanadi.
agar hidi o'zgarmagan bo'lsa bitta tabiatidan chiqqan, ya'ni rangi o'zgargan, rangi o'zgargan suvga torat qilsa bo'laveradi, ammo hidi ham o'zgargan bo'lsa unda torat qilib bo'lmaydi. Ta'mi o'zgarganligi, masalan dengiz suvi sho'r suv, sho'r ta'mi sho'r, lekin hidi va uni rangi suvlik tabiatida turibdi. Demak, bizga yana takror aytaman, tohir toza narsa aralashib suvni uchta tabiatidan ikkitasidan chiqarsa suv suvlik tabiatidan chiqib ketadi, bittasidan chiqarsa suvlik tabiatidan chiqmaydi. Tushundingmi shu gapni? Qachon tohir aralashsa, agarda najosat aralashsa, najosat aralashsa bitta sifatidan o'zgartirsa u suvlik tabiatidan chiqadi, agar bitta sifatidan o'zgartirmasa rojihda u suvlik tabiatidan chiqarmaydi. Suvni bunda fuqarolar ko'pligi va kamligi bilan xiloflashgan. Bunda ikkita mazhab bor. Imom Molik aytganki, suvni ko'pini kamini ahamiyati yo'q, bizni qiziqtirayotgan narsa suvni tabiati degan. Suv ko'p bo'ladimi kam bo'ladimi, masalan bir paqir suv turibdi, bir paqir suvga bir tomchi bavul, masalan akramakumulloh, bir tomchi najosat tom ketdi, u suv najosat bo'ladimi, toza hisoblanadimi? Bir tomchi bavul uni rangini ham o'zgartirmadi, hidini ham o'zgartirmadi, ta'mini ham o'zgartirmadi, demak u suv tohur hisoblanadi. Tohur, tohorat qilsa bo'ladi, najosatlardan tozalansa bo'ladi. Ammo agarda agar ko'proq suv najosat tomib turib uni rangini o'zgartirsa yoki hidi yomon hid kelib qolsa, mana bu suv najas suv hisoblanadi. Demak bizni oldimizda hozir uchta suv o'rgandik. Birinchisi ma'un tohur, bu qanaqa suv? Alloh taolo shunday osmondan tushirganday Alloh yaratgan suv, tohorat qilsa bo'ladigan va najosatni ketkizsa bo'ladigan. Ikkinchisi ma'un tohir, unga suvga halol pok narsa aralashib turib, suvdan boshqa narsa aralashib uni suvlik tabiatidan chiqarib qo'ygan. Masalan loy, loy aralashdi, suvni rangini o'zgartirib qo'ydi, keyin uni boshqa nimasini ham o'zgar, umuman oqishligini ham nima qilsa loyga aylanib qoladi u. Loyqa suv bo'lsa suvlay turaveradi, rangi boshqa bo'lsa, lekin uni suyuqligini ham o'zgartirib yuborgandan keyin suvlik tabiatidan chiqarib qo'yadi. Ammo agar najosat suvga aralashsa, suvni uchta tabiatidan bittasi o'zgarsa suv najas bo'ladi, bu najas suv bilan tohorat qilib bo'lmaydi. Inshaalloh kelasi darsda yana bu darsimizda davomi bor. Alloh taolodan so'raymizki, bu darsimiz Alloh taolo o'zi barakali qilsin, bizga bilmagan narsalarimizni o'rgatsin. Subhanakallohumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astag'firuka va atubu ilayk.